qaraq qilib turib shuncha kitob yozasiz hazrat, biz o'qishga ulgurmayapmiz dedikda, endi hali hammaga har xil vaqt beriladi shekilli, avliyolarga har xil vaqt beriladi deyishadiyu, to'g'ri samimiy so'radim, hech kim yo'q edi. Shunda hazrat shunaqa javob berganlarki, ittilik yurak yuragimdan o'tib ketgan. Ular aytganlarki, o'zi balog'at bilan javob berib qo'yadigan shu nuqtalari bor edi, umuman vaqtim yetadi falon pista, o'zi shunaqa yozib qo'yaman ham deb qo'ysalar ham o deb turib katta hikmat sifatida qabul qilardiku, lekin u yerda boshqacha gapirdilar. Aytdilarki, 6 yoshimdan beri otam meni ustozimga aylanganlar, ya'ni mana shu diniy faoliyatim 6 yoshdan boshlangan degan ma'noda gapirdilardi va shu faoliyatga kirishni boshlaganimdan beri bomdoddan keyin uxlamaganman. Shu gapdan keyin yerga qaradim. Keyin boshqalarga aytib berganimda u odamlar yerga qaradi. Chunki hamma o'zini biladi, hamma o'zini taniydi.